Xo'p. Manaki Acer noutbukimiz bor. Hamma tomoni ishlab turibdi. Xotirasi 500 talik bo'lishi kerak. 500 gigabaytlik. Windows 7 qo'yilgan, Windows 10 ursa ham bo'ladi. Mana shu Acer noutbukimiz sotilyapti срочный ga. Pul zarur, 500 ming naqd pul bo'lsa, sotib yuboramiz, mayda chuydasi yo'q mana. Zaryadi 1 soatmi, 1,5 soat ushlaydi. Зарядчик lari bor mana tiqilgan. Xo'p, keyingi noutbukimiz. Bu Asus mana bunisi. Bunisi mana Acer degan noutbukimiz. Bu ham hamma tomoni ishlaydi. Чётко, зарядчик lari bor. Faqat aybi, zaryad ushlamaydi. Xotirasi 300 talik buni. Buni ham sotyapmiz. 500 ming bo'lsa, berib yuboramiz naqd pulga. Mayda chuydasi yo'q. Oladiganlar bo'lsa, hop. Telefon raqamida aytaman: 99lik 645 50 09. Manzilimiz Uzun tumani, Shohbekat. Aloqaga chiqaverasizlar. To'yda yuradigan aka ukalar, opa singillar, o'shalarga yaxshi bir ixchamgina to'yda olib yurishga. Noutbuklarimiz. Faqat срочно sotilyapti, naqd pul. Pulini kartadan tashlab bersanglar ham bo'ladi.